ushbu maktabning bitiruvchilari kelgusida vatanimiz ravnaqi uchun xizmat qiladigan bilimli va vatanparvar <laughs> kadrlar bo'lib yetishadi taraqqiyotning tamal toshi ham mamlakatni qudratli bilimli buyuk qiladigan kuch ham ilm fan ta'lim tarbiyadir ushbu mas'uliyatli va sharafli ishlaringizga muvaffaqiyat tilayman Angur tumanidagi 5 umum o'rta ta'lim maktabining ona tili va adabiyot o'qituvchisi karimova nodira bo'laman shu maktabda qariyb 30 yildan beri ona til va adabiyot fanidan o'quvchilarga dars berib kelmoqdaman bizning maktabimiz binosi juda ham ta'mir talab bo'lib qolganligi uchun mana juda qisqa fursatlar ichida hashamatli zamonaviy tarzda jihozlangan zamon talablariga mos bo'lgan yangi binomiz qad ko'tardi albatta biz o'quvchilar ham o'qituvchilar jamoasi ham bundan juda xursand men 5 umumiy o'rta ta'lim maktabining 10-b sinf o'quvchisi ishboyeva ezozaman muhtaram prezidentimiz tomonidan 2023 yil insonga e'tibor va sifatli ta'lim yili deb e'lon qilingani bejiz emas chunki yil boshidan biz o'quvchilarga mana shunday keng shinam xonalarga ega bo'ldik bundan biz juda ham xursandmiz va yurtboshimizga yuksak minnatdorchiliklarimizni izhor qilamiz bunday qulayliklar evaziga yaxshi bilim olib xalq uchun kerakli farzand bo'lishga harakat qilamiz va bizga yuklatilgan yuksak ishonchini <imitation> oqlashga va'da beramiz sensan yor rusuvim sensan osmonim bag'ringda ekanman yo'qdir armonim fido aylay senga tandaki jonim mening vatanimsan o'zbekistonim